O'zbekiston to'g'ridan to'g'ri yo'llanmani olish uchun bor kuchimiz bilan harakat qilishimiz kerak. Borimizni berishimiz kerak. Chunki biz his qilamiz, orqamizda butun O'zbekiston xalqi turibdi, bizga ishonib, bizga duo qilib. Men o'ylaymanki, biz shuni his qilgan holda bor kuchimiz bilan o'ynashimiz kerak. Hali to'g'risini aytadigan aytsam, hali O'zbekiston milliy terma jamoasi hali jahon chempionatiga chiqmagan. Bu biz uchun juda katta xursandchilik bo'ladi, xalqimiz uchun juda katta bayram bo'ladi desak bo'ladi. Chunki bu jahon chempionati butun muxlislarni va bizdan keyingi chiqib kelayotgan yosh futbolchilarni kelajagiga yaxshi ta'sir qiladi deb o'ylayman.